Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Fuqarolik jamiyati fanidan navbatdagi dars mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz fuqarolik jamiyati g'oyalar evolyutsiyasi deya nomlanadi. Ushbu mavzu bo'yicha siz bilan quyidagi rejalarni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi rejamiz fuqarolik jamiyati haqida g'oyalar evolyutsiyasi. Ikkinchi rejamiz yangi davrda fuqarolik jamiyat nazariyasi rivojlanishining o'ziga xos xususiyatlari. Uchinchi rejamiz fuqarolik jamiyati haqidagi zamonaviy konsepsiyalar. Demak, sizga mavzu bo'yicha tavsiya etilgan adabiyotlar ro'yxati hamda elektron ta'lim resurslari berilgan. Mavzu bo'yicha, demak, rejamizni ko'rib chiqamiz. Fuqarolik jamiyati tushunchasi haqida gapirganda eng avvalo ma'naviy merosimiz hisoblangan Avesto muqaddas kitobiga nazar tashlaymiz. Ayni Avestoni, Yasht, Visprat, Videvdat qismlarida oila, jamoa kabi tushunchalar haqida fikrlar bildirilgan. Jumladan ayni qasamdan voz kechish berilgan so'zini ustida turmaslik, ayni ahdnomani buzish bu nihoyatda og'ir gunoh ekanligi ta'kidlanadi. Va biz bunda ko'ramizki, demak, Markaziy Osiyodagi ijtimoiy, siyosiy va ma'naviy hayotda ayni fuqarolik jamiyati bilan bog'liq tushunchalar bu Rim huquqidan ham qadimiy tarixga ega ekanligini. Shu bilan birga alohida aytish kerakki, ayni Avestoda erkak va ayolning teng huquqliligi borasidagi fikrlarni ham uchratamiz. Demak, bugungi kunda ayni ayollar borasida ayollarni jamiyat hayotidagi faol ishtiroki qadimda Avestoda bayon etilganligi yuqoridagi fikrimizni isbotlab turibdi. Bundan tashqari biz ayni Abu Nasr Farobiyning Fozil odamlar shahri bu muhim manba hisoblanadi. Ayni fuqarolik jamiyati borasida mana bu Farobiy Fozil odamlar shahrida davlat arbobining aforizmlari asarlarida ayni fuqarolik jamiyati haqida nazarli fikrlarini bildirib o'tadi. Uni fikriga ko'ra, adolatli jamiyat qurish uchun uni mudofa qilish, oqilona boshqarish usulini bilish, odamlarga, demak, yovuzlikdan saqlanish, ezgulikka intilish yo'llarini ko'rsatish lozimligini alohida uqtirib o'tadi. Va u davlat rahbarini boshqaruv mahorati umumiy baxtga erishish yo'lidir deya hisoblaydi. Farobiy fuqarolik jamiyatiga ta'rif berar ekan, u juda ham mana shu jamiyatda yashashni xohladi. Ya'ni hukmdorni adolatli bo'lishi, ayni qonunlarni adolat tamoyili bilan sug'orilganligi va har kim iste'dodini erkin namoyon etish uchun hech qanday to'siqlar bo'lmagan fuqarolarni ongli ravishda o'zini tutishi bu fuqarolik jamiyati deya ta'kidlab o'tadi. Shuningdek, biz Beruniy fikrlariga quloq tutadigan bo'lsak, ayni Abu Rayhon Beruniyning qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar yoki Hindiston asarlarida ayni adolatli jamiyat va unga amal qilish borasida asosli fikrlar shakllantirilgan. Ayni Abu Rayhon Beruniy adolatli jamiyatni qurish bu axloqiy qadriyatlarga tayanishi va shundagina rivojlanishi lozimligini qayd etar ekan, davlat rahbarini ham asosiy vazifasi bu aholini turli qatlamlari, kuchlilar va kuchsizlar o'rtasida siyosiy va huquqiy adolat mezonlarini o'rnatishdadir deya ta'kidlab o'tadi. Shuningdek, ayni Ibn Sinoni fikrlariga e'tibor qaratsak, Ibn Sino tengsizlikka ahamiyat beradi hamda inson ijtimoiy faolligi sababi bu ayni tengsizlik bilan bog'liqdir deya ta'kidlaydi. Ideal davlat qurish esa jamiyat aholisini ma'naviy axloqiy ravnaqi bilan bog'liqligini. Ibn Sinoni fikriga ko'ra, ma'naviy axloqiy qadriyatlarni yuksak qadrlanishi nafaqat har tomonlama farovonlikni, balki jamiyatda adolat hamda barqarorlikni ham ta'minlaydi deya fikr yuritadi. Ayni Yusuf Xos Hojib fikriga e'tibor qaratsak, ayni Yusuf Xos Hojib shohlikka da'vogarlar onadan alohida bir iste'dod bilan tug'ilishini, uni darhol yaxshi yomonni ajratish fitratiga ega bo'ladilar deya ta'kidlar ekan. Ayni bundaylarga Xudo tomonidan idrok, farosat, yumshoq bir ko'ngil ado etiladiki, bu yaxshi ish yuritishda
o'zini o'quvi bilan ham siylaydi deya ta'kidlab o'tadi. Shuningdek, Amir Temurni biz ayni fikrlariga e'tibor qaratsak, Amir Temur davlatni idora qilish borasida aytadiki, ayni davlatni idora qilishda yaxshi insonlarga yordam berdim, yaxshilik qildim, yomon insonlarni, axloqi buzuqlarni yurtimdan haydab chiqardim va davlatni boshqarishda din va qonunga tayandim deya ta'kidlar ekan. O'zini ayni din va qonunga tayanmagan hukumat o'zini buyuk qudratini uzoq vaqt saqlab tura olmasligini, har qanday yovuz kuch bunda kirishi mumkin bo'lgan na tomi, na eshigi, na panjaralari bor bir uyga o'xshatib talqin etadi. Shuning uchun o'z saltanatimni, deydi Amir Temur, islom arkonlari va o'zim qat'iy amal qilgan boshqaruvdagi qonunlar asosida boshqardim deya fikr yuritadi. Shuningdek, fuqarolik jamiyati nazariyasi rivojlanishida biz ayni Platon, Aristotel, Siceron alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Ayni Platonni davlat nomli dialogida ayni ijtimoiy sohani bugungi kundek zamonaviy talqin etganligi e'tirofga loyiq jihat hisoblanadi. Bundan tashqari ayni Siceron ham davlatniga bir huquqiy jihatdan tus berishi bu Siceronni eng birinchi ilg'or fikrlaridan biri hisoblanadi. Ayni fuqarolik jamiyatining dastlabki ko'rinishlariga e'tibor qaratsak, uyg'onish davrida italyan shahar davlatlariga borib taqaladi. Bunda fuqarolik jamiyati shahar boshqaruvi tizimiga asoslangan bo'lib, muayyan shahar doirasida ijtimoiy tizim sifatida xarakterlanadi. Shuningdek, fuqarolik jamiyatining yana bir tarixiy ildizi bu olmon madaniyat doirasi ta'sirida konseptual Yevropa an'anasi bilan bog'lanadi. Erkin fuqarolarni paydo bo'lishi birinchilardan bo'lib birlashgan hunarmandlar va savdogarlar gildiyasini ayni paydo bo'lishi feodallardan himoyalovchi shahar boshqaruviga ta'sir qilgan birinchi assotsiatsiya sabab bo'lgan deya hisoblanadi. Va uchinchi tarixiy ildiz sifatida fuqarolik jamiyatining zamonaviy tushunchasi shakllanishida liberal Anglo-Amerika an'anasi muhim ahamiyat kasb etganligini e'tirof etish kerak va fuqarolik jamiyati tushunchasini liberal talqinni Thomas Gobbs va Jon Lok davrida yaratilgan va fuqarolik jamiyatini tahlil qilishda boshqa bir yondashuv, ya'ni Gegel fuqarolik jamiyatiga o'z kundalik ehtiyojlarini mehnat yordamida qondiruvchi individlar majmuasi deb qaraydi. Gegelning fikriga ko'ra, fuqaroviy jamiyatning negizini xususiy mulk tashkil etadi. Shuningdek, fuqarolik jamiyatining zamonaviy konsepsiyalarini asosiy yondashuvlariga ahamiyat qaratsak, bu formatsion, sivilizatsion hamda modernizatsion yondashuvlar fuqarolik jamiyatining zamonaviy konsepsiyalarini tashkil etadi. Fuqarolik jamiyati to'g'risida hozirgi zamon ilg'or demokratik mamlakatlar jamiyatshunos olimlari fuqarolik jamiyatini quyidagi tizimga keltirishda alohida bir fikrni ilgari suradilar. Birinchidan, fuqarolik jamiyati faoliyatini iqtisodiy, ijtimoiy va ma'naviy sohalarda ixtiyoriy ravishda shakllanganligi, boshlang'ich nodavlat tuzilmalarini o'z ichiga qamrab olgan insoniy birlik ekanligi. Ikkinchidan, jamiyatdagi iqtisodiy, ijtimoiy, oilaviy, milliy, ma'naviy, axloqiy, diniy, ishlab chiqarish shaxsiy va nodavlat munosabatlar majmuasi ekanligini. Uchinchidan, erkin individlar, ixtiyoriy ravishda shakllangan tashkilotlar va fuqarolarning turli organlar taziqlari, aralashlar yoki bir qolipga solishlardan qonunlar vositasida himoyalangan jamiyati ekanligi haqida fikr bildiradilar. E'tibor uchun tashakkur.